Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda 22 mingtalik kanal sotuvga keldi. Xo'p, Zava Pavch xullas kanali. Prosmotrlar masalasiga qaraydigan bo'lsak, eng ko'p ko'rilgan prosmotr 1,5 million. 1 million. Xullas ikkita videosi million, qolgan videosi esa millionda 3dan biri, 30%. Bu 4dan biri. Bu 5'ten biri ekan. Millionga nisbatan. Xo'p, xullas umumiy holati do'stlar, prosmotrlar shunaqa holati, prosmotrlar yaxshi. Xo'p, demak, bir oylik prosmotrimiz 15 ming prosmotr, 90 kunga nisbatan 70 ming prosmotr, 1 yilga nisbatan 6 million prosmotr. Kanalimiz yanvar oylarida kuniga 100 mingdan kam prosmotr bo'lmapti. 100 mingdan kam emas endi. Maksimali shu 100 necha ming bo'lgan ekan, qaranglar. Yanvar oyida juda ham zo'r kanal yurgan. Dekabr, noyabr, yanvar oylarida. Keyin statistika tashlab yuborgan. Sabab. Sabab nima ekan? Sabab menimcha shu pul ishlashga arzi tashlayman deb videolarda o'chirganlar shekilli. Hozir ishda adsensi bormi yo'qmi shunga qarab bilamiz do'stlar. O, mana aytdim-ku, kanalda ichida adsensi bor ekan do'stlar. Mana qaranglar. Kanal ichida adsensimiz bor ekan. Xo'p, adsens davlatini bilamiz hozir. Xo'p, bet jimjit, bet ham jimjit. Tushunmadim, informatsiya chiqmadimi chotda? Ha, adsens chali ekan do'stlar. Adsens yo'q ekan kanal ichida. Chunki informatsiya yo'q, yo'q adsens yo'q do'stlar. Kanal ichida adsens yo'q, prosta soat yig'asizlar, 4000 soat yig'ib pul ishlashga arzi tashlaysizlar yoki bo'lmasa, shortsdan 10 million prosmotr qilsanglar pul ishlashga arzi tashlaysizlar bo'ladi. Kanaldan pul ishlash uchun buni videolarni sekin-sekin kuniga bitta-ikkita o'chirib borasizlar, o'zingizlar original video qilishingiz kerak. Sizga yordam beradigan narsa faqat 22 mingta prosmotr. Va statistika sal tashab to'xriga 30 kunda. Xo'p, 90 kunda ish, 90 kunga nisbatan normal. Chunki maytda kanal egasi o'zgargan, kanalni yurg'iza olmadilar. Shuni hisobiga kanal statistikasi sal tashlagan. Staj bor odam bo'lsa, bemalol yurg'izib ketadi. Xo'p, ayrimlar analitikasiga va kontentlar bo'limiga qiziqadi. Kontentlar masalasiga kelsak, asosan video va shortslar ko'rilayapti ekan. Oddiy video ko'proq ekan, oddiy holatda yurg'izsa ham bo'ladi, deymi? Xo'p, analitikamiz nima deyapti? Asosan O'zbekiston 80%, 3% Rossiya, 90 kunga nisbatan 8%, 365 kunga nisbatan 30% Rossiya auditoriya ko'ryapti. Kanalimiz narxiga keladigan bo'lsak, kanalimiz narxi 1 million 580 ming. Aniq oladiganlar bo'lsa, Telegramni yozasizlar, adminlar bo'limidan Kamron degan bolaga yozsanglar, batafsil ma'lumot berib o'tadi. Salomat bo'ling.